Dado, ha, nima deysan? Mollarga qarab bo'ldim. Mollaga qarab bo'lgan bo'lsang, yaxshi. Endi bor. Hovlini o'rtasiga ikki tashli uy qur. Voy yo, nimalar deyapsiz? Ha, bolam, seni o'ylab gapiryapman-da. Ertaga qiynalmagin deyapman. O'zi meni keragim yo'q. Ketdim. Ketavering. Bor ishlarni qil. Indamasa boshga chiqadi bular. Indamay desa yuraveradimi? Endi indamayapti deb, yana gap ko'tarishib bo'laymi? Ahmoq bola bo'lyapti o'zi bu. Yaramas bola. Ishlarni qilasan baribir. Yaramas bola, ahmoq bola bo'lyapti. Hop, quraman o'sha ikki etashli uyni. Uy, uy, qistab ketdi-yu. Sabr o'zi. Kimdir bormi? Men borman. Yosh bolaga hojatxonada po'x bormi? Menga qistab ketdi, tez ochiq. Yosh bola ham odam, dedi. O'zingga daraxtdan gap bo'laveradi. Mana mening ham choptirib bo'l.